Xatlar 2-qism. Men bitta qizni yaxshi ko'raman. U qizga qanaqa qilib sevishimni aytsam bo'ladi. Aytgancha, elementaryga ham o'ta olmadim. Aka, sizni sog'indim. Tug'ilgan kuningiz bilan 27-fevral. Ayni vaqtda juda pulga muhtojman, lekin hech kimdan pul so'ramay piyoda uyga qaytaman. Seni uchratganimdan qattiq afsusdaman. Yaxshi xotiralar uchun rahmat. Baxtli bo'l. Hozirgi vaqtda ichimni tushunarsiz hissiyot qiynayapti. Tushuntirish qiyin. Qisqasi, o'zligimni yo'qotganman. O'zligimni topishni, aslida qanaqa odam ekanligimni tushunishni juda ham xohlayapman. Vaqtni qadriga yetmagandim. Shuning uchun bobom olamdan o'tdi. Men aslida kuchliman, lekin kuchim yetmayotgan narsalar bor. Haliyam kurashaman. Ishonaman, qachondir bu narsalarni yengaman. Qachondir qabul qilaman. Men kuchliman. Ichimdagi narsa shuki, dadamga yaxshi ko'rishimni ayta olmayman. Kelayotgan Ramazon oyini unumli, barakali o'tkazish, ota-onamdan uzr so'rash, xursand qilish uchun yaxshi natijaga erishishni xohlayman.